Отпечатка bo'limiga kelganmiz hozir. Отпечатка hozir klientimizga 11 layk uchun отпечатка qarab beryapmiz. 11 layk ko'pincha yo'q bo'lib qoladi. Bu yerda korpuslar ham bor ekan. 11ni 16 qiladigan korpus bor ekan. 11 16 qiladigan korpuslar. Har xil narsa bor. This one. It's this one. Mana hamma qidirgan 11 layk отпечатка lar. Nasib bo'lsa, tez kunda O'zbekistonda bo'ladi. GX qatoriga kelganmiz. GX hamma usta biladi. Nasib bo'lsa, hamma modeldan bor. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. Брат imiz X, XS hammasini ko'rsatyapti. Manaki sifati eng yaxshisi. Nasib bo'lsa, boshqa Insidan bor, hammasi bor ekan. Bu juda ishga boramiz deyapti ko'proq olganlarga. Manaki OLEDda boshqacha turi kelgan ekan. OLED ham OLED har xilchasi hammasidan bor. Kimgadir kerak bo'lib qolsa, tashlab beramiz, ketaveradi. Qatorga kelganmiz, запчасть ga Bye bye, bye. Bunaqa PCMlarni o'qitishga mana shunaqa narsalar ham bor ekan. Hammasi har xil narx, har xilcha, eng qimmati mana shu ekan. Hamma narsaga tushadi deyapti. Qo'yib ko'rish kerak, buni qo'yib ko'rish kerak. Hammasini biror narsa deb bo'lmaydi. Lekin assortiment zo'r. Bu narsani ko'plar tushyapti. Shunaqa narsalardan optimchi akalarni qo'yib qo'ysa, zarar qilmaydi, tushadi. Universal. Yana boshqacha model, eng oxirgi model hammasi shu ekan. Yig'ilgan modellar. Asos topsa bo'ladi boshqalarni ilgari panellar. 11da ham tushadi, nasib bo'lsa. Bu boshqa hisob beradi. Bizniki mana Insia. This X. HD Plus. HD Plus. HD Plus demoqchi ekranni Insia'dan eng oxirgi качество si. Bir Insiel bo'lsa, Insielchi shunaqa bo'lib ketadi, bir birini tovarni ko'p sotmaydi ular. Hop, hop, hop. 11ga bu turton purton ko'chadi nasib bo'lsa bunga. Is how much? Some. Yeah. Ketadi, kichkina ekranlari bor. Hamma modelimiz bor ekan, nasib bo'lsa bir yoqlarda sifat zo'r. Bular sifatli ekran sotadigan, oladigan akalarimiz mana shu Inselda yaxshigina bo'ladi. Ko'plar Amigo deb beradi. Shu Amigo hamma modelga bor, nasib bo'lsa качество lar juda yaxshi ekan. O'zingiz ko'ryapsiz, bitta bittalab hammasini ko'rib, hamma model bor ekan. Bu yoqda chiqib modellar zo'r. Manaki boyagi Amigo deganimiz. Sifati вообще мощный narsa. Ko'plar o'zim ham ustachilik qilib turganimda ko'proq klientlar arzonchi deganda faqat mana shunaqadan qo'yib berganlar. Hozirgacha uyaltirmagan birorta ekran. Masalan, qo'ygan modellar ham bor. Yana ko'p akalarimiz oladigan mana servis ekranlar. Bu modellardan Oppo, Realme, Redmi hamma modelga bor. Nasib bo'lsa S22 gacha hamma modelimiz bor. Mana Oppoga ketgan hammasi original sifat, качество Orbex'niki. Buni без коробка turganga, без коробка emas bular, hammasini коробка si bor. Realme C21. Bu качество. Качество ga qarab narx o'zgaraveradi. Kimgadir qanaqa качество kerak bo'lib qolsa, yozsada qilib beriladi. Ha, okey. Mana коробка lar berilar ekan. Mana shu коробка отдельно jo'natamiz, chunki logistikaga qimmat bo'lib qolmasligi uchun yaxshi, chiroyli qilib chiqarib beramiz. Akamizda hamma narsa bor ekan. Aonesda original. Xo'sh. Так, one minute. One minute. Xo'sh. Aon. Sifatiga javob, garantiyasi bor ekan hammasini. Без гарантия emas. Ertaga bironta muammo bo'lib qoladigan bo'lsa ham, возврат qilish iloji bor ekan. Boshqa qilib beraveradi, qizig'i yo'q. Assalomu alaykum, akalar. Yana yangilik. Mana shu original 02S, 03S ekranlarga Xitoyda o'zidan 1 yil garantiya berar ekan. 1 yil garantiya qanaqa? Ertaga ekran sotib oldingiz, olib bordingiz, ishlamasa, yoqqan paytingiz bemalol возврат qilsangiz bo'ladi. Возврат ga faqat yo'naltirilgan kargoni to'laysiz, biz qaytarib yana shunaqa ekranlar. Bu original versiya ekan. Buni garantiyasi bor. A12 niki ham shunaqa ekan. Bular hammasi, bular упаковка, коробка siz, коробка ni отдельно desa, отдельно olib beriladi. Hamma narsasi bor bu yoqda. Nasib bo'lsa, прайс larni tayyorlayman. Shu TD degan do'kon. Hamma do'konni o'zini brendi bor. O'zini brendi ostida ishlab chiqaradi. Hamma narsani mana ko'rib turibsizlar. Ketaveradi. Original desalar original, sifati past desa, sifati pastdan bor. 现在就是想知道什么价格。 Hi. Hello. Hi. Yeah. This original? Yes. Oh. Yes, good one. 15 Pro orqa kirishi originali. Boshqa modellar ham bor, hammasidan bor ekan. Hammasini topib bo'ladi. How much? Pro Max. Same. Oda 11 11lar ham boshqa kirish kiradi. Yes. This original quality, yes. This how much? You need original copy? Original. Original how much? Copy how much? This one original. This one original. Copy? 8.5. Copy 300. Yaxshi. Bu kopiya narxi 3 yuan ekan, 3 yuan. Original. Original is yes. 8,5 yuan original. Yes. Hozir boshqa joylarda mana boshlaymiz. 你好，你好。This OLED? No, Incel. Incel. Oo. Bular Incel ekan. Incel hamma model bor. 5, 54. This how much? This. 31. 41. Opening, please. Xo'sh. Вообще, качество zo'r. Mana. Sifati zo'r ekan, ko'rinishi ham. Size. Ha, Big size. Big size. This. This how much? Ha. 54, 54 ham big size katta ekranli. For testing machine have? Machine have office. Ha, office, okay. Короче, tekshirib ko'rmoqchi edik. Apparat hozircha yo'q ekan, lekin olishdan oldin ishlar. 53, 65 yuan. Fren cheti bilan oqish surdinkalarni. This this. This, Okay. 54 olgan xolos. 72. 72 yuanga menimcha judayam yaxshi. Endi ochib ko'ramiz. Big size. Katta ekran juda qulay. Aha. No frame, yes? Yeah. This how much? No frame. Bu No frame. No frame. 45 ekan. 53. A. Hamma model borga o'xshayapti. FF kelsak bular menimcha. Hozir Ooh, this how much? A15. A15 model, A15 modelim juda ходовой model deb o'ylayman. Neyse, har bittasini jo'natishdan oldin aytishimiz mumkin, tekshirib jo'nat deb, hammasini tekshirib beradi. Muammosi bo'lmaydi nasib bo'lsa. Xitoylarimiz uchun yana bunaqa o'qituvchilar uchun baterikani tagiga qo'yiladigan keyin maksetlar bor. Keyin undan tashqari bilsalaringiz batareyka predelka qilgan payt, mana dissetdan qo'ygan payt yo biron narsa qilgan payt ustini yopishga kerak bo'ladigan narsalar ham bor. Hamma modelga почти bor. Bunaqa влагозащиталari bor. Влагозащита hamma narsa bor ekan bu yoqda. Oynalari, yana panel, ekranlar, hammasi оптовый narxlarda. 那我不知道啊，我过去都是没空。 9 tarafimiz. Hi. This original? How much? How much? How much? How much? 我们10块钱啊。 12 ekran series delepkani o'zimizda mana shu variant bo'ladi. Series ekan, qolgan modellar ham bor. A14, A13 hamma narsa ham bor ekan ichida. Qilib bersa kerak ekanmiz. 9 alar. Ekran shug'ullanadiganlar biladi o'zi. How much? 多少钱？多少钱不知道。价格你都不知道？我很少报价格。How many pieces? Bu toshga kirib bo'lganmikan hozir? Bor, avvalda men ishlayman. Hozir men telefon sotib Yangi do'kon ekan. Gizi topling. Zo'r narsalar bor ekan. Nasib bo'lsa ko'rsa bo'ladigan narsalar mana bunaqa упаковкаlarda boradi. Yangicha ekan. Yangi ochilibdi, короче. Ko'rman, короче, упаковкasi shunaqa ekan. Упаковка shunaqa. Chiqib ekrandan tortib, shlipni hammasidan bor ekan, masalan. Datchik yutishdan, face yutishdan hamma narsa bor. Buni gaplashib ko'rib, дилерство sini olib kiradigan narsa ekan. Don't want it. Yeah, we can make very very new. Hi, how? 哇，你有点像中国人，可是又有点像。 Mana. Ha, bu sirdinkani o'zi ekan. 应该是 Sirdinkani o'zi ekan. Hamma narsa bor. Mana biznes kartini olib qo'ydik. Play LCD do'koniga keldik. Play boshqalarni ko'rsa sifatda farqi bor. Play LCD doimgidek zo'r. Ketaveramiz. Har xilcha narsalar bor. Ploterlari bor. Mobil anavi nima deydi? Запчасть, aksessuar yo'qmi? You have a store Hello. here. You also in the Uzbekistan? Yes. Hammamiz. 我们现在 Hi. Hamma narsasi bor. Главный дилер sesi az suvda o'ynar. Service center for home. Yeah. Batareyka. Batareykalar doim zo'r chiqyapti. Pastki panellar. Шлиф, o'rta шлиф, ko'rpa шлиф, hamma narsamiz bor, nasib qilsa. Mana bu narsa ekran checker. Ekran tekshirib beradigan apparatlari bor. Aha, hamma ekranni tekshirib birinchi jo'natilgan. Nasib bo'lsa, bu главный дилер bu. Главный дилер. 所以呢，它才是那个。